Bugün tibbiyot sohasidagi islohotlar aholi salomatligini muhofaza qilish, kasalliklarni erta aniqlash va tashxis qo'yishda yangi bosqichga chiqib olmoqda. Birgina onkologik kasalliklarni davolashda soha xodimlari uchun yengillik bo'lib, bunda dunyoning ilg'or tibbiyot jihozlari yordamida yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Andijonda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan e'lon qilingan salomatlik aksiyasida ham o'nlab bemorlar dardiga shifo ulashildi. Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy amaliyot tibbiyot markazining Andijon filialini misolda oladigan bo'lsak, mana qator mutaxassislar bilan biz tashrif buyurganmiz, 3-4 mutaxassisimiz tomonidan bu yerdagi hamkasblarimizdan birgalikda kecha va bugungi kunda qariyb 10 ta jarrohlik amaliyotlari, shulardan aksariyati yuqori texnologiya bajarilishi ko'zda tutilib, bir qancha qismi bajarib bo'lindi. Endigi maqsadlarimizda shu amaliyotlarni ko'lamini oshirish va bemorlarga ko'rsatiladigan yordam sifatini markazda emas, balkim shu Andijon shahrining o'zida ham amalga oshirish. Bunga bir qator misollarni keltirsak bo'ladi. Hozir bir qancha bemorlarni ko'rikdan o'tkazdik. Ularning ichidan me'da osti bezi o'smasi hamda oshqozon o'smalari bilan mavjud bo'lgan bemorlarga aynan shu Andijon filialining o'zida, Andijondagi onkologiya markazining o'zida davo o'tkazish imkoniyati borligini tushuntirdik va shuni amalga oshirish uchun rejalar tuzib berildi. Tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun. Bugun murakkab turdagi yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari hududlarda, viloyat markazlaridan tortib olis qishloqlardagi tibbiyot muassasalarida o'tkazib kelinmoqdaki, bu o'z navbatida aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat ortganidan dalolat. Pozitron emission tomografiya tekshiruvini aholiga bepul o'tkazish va markazga borish kelish transport xarajatlarini mahalliy byudjet tomonidan qoplab berishi ko'zda tutilgan edi. Shu bo'yicha elektron order tizimi orqali o'sha oshqozon osti bezi va oshqozon saratoniga gumon bo'lgan bemorlarimiz Toshkent shahriga borib, pozitron emission tomografiya tekshiruvidan bepul o'tishlari davlat tomonidan qoplab berilyapti va ularga rejalashtirilgan operatsiyalarni bugungi kunda bemalol shu dargohda qilish imkoniyati bor. Ya'ni ularga bajariladigan yuqori texnologik operatsiya uchun laparoskopik texnologiyalar mavjud. Bu birinchidan, ikkinchidan yuqori jahon standartlariga mos bo'lgan kimyoterapiya muolajalarini o'tkazish uchun bu yerda qariyb 26 turdan iborat 41 ta nomdagi kimyoterapiya vositalari bepul davlat tomonidan kafolatlangan hajmda berilmoqda. Yetarli miqdorda dori-darmonlar bor va 3-chi davo usuli bo'lgan radioterapiya usuli mana shu bizda turgan bo'limda yuqori texnologik radioterapiya usuli amalga oshirilmoqda. O'ylaymanki, bu xalqimiz uchun qilinayotgan qulayliklardan biri bo'lib, aholiga o'z vaqtida, ayniqsa onkologik kasalliklar bilan og'rigan bemorlarimizga o'z vaqtida adekvat standartlarga mos davo o'tkazish imkoniyatini beradi. Tibbiy ko'riklar mutlaqo bepul. Muhimi endi aholi vakillari poytaxtdagi markazlarga uchrashining ham hojati yo'q. Barcha qulayliklar, hatto jarrohliklar viloyat markazida amalga oshiriladi. Bundan tashqari, taqdim qilingan elektron order yordamida Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy markazida yuqori texnologik ko'riklar amalga oshiriladi. Bir bemorimizga son yumshoq to'qimasini xavfli o'sma kasalligi tufayli yana bir bemorimizni oyog'ini, ya'ni a'zosini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldik. Hozirda bemorimiz ahvoli yaxshi, narkoz holatida yotibdi. Keyingida mana yana bitta operatsiyamiz rejalashtirilgan, bu ham yuqori texnologik amaliyotlardan biri. Nafaqada bo'lgan Davronbek Rahimov yaratilgan sharoitlardan mamnun. 20 yildirki uni onkologik kasallik qiynab keladi. Hindiston, Rossiya va Germaniya davlatlarida bo'lgan bemor xastaligi bir muddat yaxshilandi, lekin batamom sog'ayib ketmadi. Viloyatdagi ushbu shifoxona va malakali mutaxassislarning olib borgan izlanishlari mehnat faxriysi sog'ligida tub burilish hosil qildi. Mana 20 yilga davolini topishib, chiroyli qilib mana davolashyapti. Izlab qayerlarga borishni o'rniga mana shundan davo topganimga juda xursand bo'ldim. O'zimni kiroyimlarga keldim. Mana hech qanday bir og'irlik narsa yo'q, og'ir yo'q. Mana apparatlar juda yaxshi apparatlar ekan. Apparatlarni qo'yib qo'yishdi. Ochig'ini aytganda, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Andijon filialida bu turdagi kasalliklarni barvaqt aniqlash va davolashda katta maktab vujudga keldi. Ular tomonidan olib borilayotgan ishlar so'nggi kunlarda o'z samarasini beryapti. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan salomatlik aksiyasi doirasida Qo'rg'ontepa tumanining olis hududlari qamrab olindi. Dastlab tibbiyot birlashmalarida sayyor ko'riklar, so'ngra malakali mutaxassislar ishtirokida aholi xonadonlari xatlovdan o'tkazildi. Bemorlar bilan birma-bir suhbatlar, ko'riklar tashkil qilindi.
Xo'jayin mana 2021 yılda operasiya bo'ldilar. O'shlarda ko'rgani, mana Toshkent shahridan onkologiya bo'limidan mutaxassislar keldi. Mana bizga chiroyli maslahatlar berishdi. Chekka qishloqlarda yashasak ham, prezidentimiz bizi bee'tibor qoldirmadi. Mutaxassislarimizga kattakon rahmat. Bu turdagi kasalliklarni davolashda kimyoterapiya, nurterapiya, immunterapiya, gormon terapiya, giperterapiya, o'smani muzlatib parchalash, fotodinamik terapiya usullaridan foydalaniladi. Uyma-uy yurib o'tkazilgan ko'riklar davomida ham poytaxtdan kelgan shifokorlar har bir bemorda chuqurlashtirilgan ko'riklarni amalga oshirishdi. Chekka-chekka hududlarda yashayotgan aholini onkologik kasalliklarni oldini olish, u kasallikni erta bosqichda davolash hamda onkologik kasallikka uchragan bemorlarimizni amaliy tomondan hayot davomiyligini uzaytirishga yordam berish. Barcha islohotlar inson qadri uchun. Salomatlik posbonlarining bu kabi xayrli tashabbuslari natijasida avvalo kasalliklarni erta aniqlash, tashxis qo'yish va davolashda muhim bosqichni o'tamoqda. Otamni umr uzoq bo'lsin, donorlik qilyapti otam menga. Farzandim yaxshi sog' bo'ldi-da, shu farzandim uchun shu uzoq yashasin. Yuriklardan o'tdik. Shunaqa o'tkizish kerak, peresetka dedi. Barcha bemorlarga shifo bersin, shularni qatorida meni bolalarimga. Holatlarimiz a'lo. Yashashga yana ham nima kuchayarganda, ishtiyoqingiz kuchayarkan. Otada ham uning dilbandida ham ming bir xayol, turlicha o'y. Farzandim, nabiralarim baxtiga omon bo'lsin. Bu yuragimni bir bo'lagi bilan umriga umr qo'shilsin deyayotgan bo'lsa, 60 yoshdan ortsa ham g'amxo'rlik, o'z shirin jonini fido qilayotgan otasi ko'zlaridagi baxtiyorlikdan quvongan bemor qiz shukronaligi lavhamizga mavzu bo'ldi. Kelsam, doktorlar bu yuragingiz quriyapti dedi. Davolandim, 2 yil davolandim. Kim xo'jayinimga aytsam, xo'jayinim donorlik qilaman dedi. Xo'jayinimni bu yuragi tushmadi menga. Endi mana otam bor ekan, otamni umri uzoq bo'lsin, endi donorlik qilyapti otam menga. Hindistonlarga borib qiynalardi, bunaqaga bizga Toshkentga uzoqlik qiladi. Farzandim uchun shu uzoq yashasin. Avvallari yurtimizda buyrak va jigar ko'chirish amaliyotlari o'tkazilmas, shu bois bemorlar katta mablag' evaziga xorijiy mamlakatlarda davolanar edi. Keyingi yillarda tibbiyot sohasida olib borilayotgan islohotlar natijasida mamlakatimizda buyrak ko'chirib o'tkazish, jigar va o'zak hujayra amaliyotlarini o'tkazish yo'lga qo'yildi. Xususan viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi hamda Andijon davlat tibbiyot institutining professor olimlari ishtirokida murakkab turdagi amaliyotlar bajarilyapti. Viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida institut xodimlari bilan birgalikda mana hozir amalga oshirilmoqda. Bemorlarga yuqori texnologik yordam ko'rsatish maqsadida unga yarasha shart-sharoitlar yaratish, apparatura bilan ta'minlash, malakali xodimlar bilan ta'minlashni bizga maqsad qilib qo'ygan. Apparaturamiz, yuqori texnologik apparatlarimiz ham hozir mavjud. Bu yuqori texnologik operatsiyalarimizga hozir Andijonda shart-sharoit yaxshi. Shohida Zokirova ham buyragining bir qismini turmush o'rtog'i Akmal Zokirovga bermoqda. Hozirda ular chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tishdi va barcha ko'rsatkichlar belgilangan talablar asosida. Erta indin yosh oila vakillari jarrohlik stolida bo'ladigan malakali shifokorlarning hayotga qaytish dasturidan o'tishadi. Buyragi qurib nima bo'lyapti deydi, keyin ashindan boshlab Toshkentga borib, analizlar topshirib, ko'riklardan o'tdik. Shunaqa o'tkizish kerak, peresetka dedi. Shuni men beryapman. Burun Hindistonlarga borib, odamlar qancha qiynalar edi. Rahmat shifokorlarimiz, qo'llari yengil bo'lsin. Salomat bolalarimiz chiqsin, mana operatsiyalardan bolalariga bosh bo'lsin, uylariga ega bo'lsin. Xorijdagi bunday amaliyot katta mablag' talab qilingani bois, bunga hammani ham qurbi yetmasdi. Davlatimiz rahbarining topshirig'i asosida mamlakatimizda ilk bor dunyo tibbiyotida eng murakkab va nozik amaliyot hisoblangan organlar transplantatsiyasi bo'yicha zamonaviy operatsiyalar amalga oshirilayotgani yuzlab bemorlarga qayta hayot, minglab qalblarga umid bag'ishladi. Prezidentimiz 2017 yil bizga transplantologiyaga yo'l ochib berganlardan buyog'iga mana bizning o'zimizning markazimizni oladigan bo'lsak 710 dan ortiq bemorlarga transplantatsiya amaliyoti, buyrak transplantatsiyasi, 20 dan ortiq bemorlarga jigar transplantatsiya amaliyotini bizning markazimiz bajardi. Bu nima degani? Bu shu 700 dan ortiq bemorni o'z hayotiga qaytishi, ya'ni mana hozirgi kunda 100 ga yaqin bemorlarimiz o'zlarini talabalik bo'ldi, talabaligini davom ettirdi, ko'pchilik ishini qayta tikladi. Bu hammasi davlat tomonidan yaratilgan sharoitni tufayli bo'lganini aytamiz. Agar shu
o'zimizda ruxsat bo'lmaganda majbur chet davlatga ketishga to'g'ri kelishardi. Chet davlatga ham hammani borishga qudrati yetmaydi. Mana hozirgi kunda biz o'tgan oyi Hindiston davlatida 20 ga yaqin klinikada bo'ldik. Hech qanaqa bizda natijalarimiz ulardan qolishmaydi. Shu apparatura jihatdan ham boshqa jihatdan ham har oyda biz chet davlatlardan malaka oshirib turamiz. Bizni hozirgi ko'rsatkichimiz dunyo ko'rsatkichlaridan qolishmaydi. Mana yana bir isboti nafaqat markazda hozirgi kunda har bir viloyatda transplantologiya amaliyoti yo'lga qo'yilmoqda. Mana Samarqand shahrida o'zi ko'p tarmoqli tibbiyot markazida o'sha transplantologiya Vohidov nomidagi xirurgiya markazi yordamida boshlandi. Hozir o'zlari mustaqil bajarib davom ettirdi. Hozirgi kunda ikkinchi maktablardan, kuchli maktablardan mana Andijon tibbiyot instituti juda katta tayyorgarlik boshlagan. Ular bizda 2 oy davomida kuchli malaka oshirishgan. Nafaqat Andijon shahriga, atrofda Tojikiston, Qirg'iziston davlatlariga ham katta yordam berish imkoniyatiga ega. Chunki biz hozirgi kunda 50 yaqin Qirg'iziston fuqarolarini transplantatsiya amaliyoti Toshkent shahrida bajarganmiz. Ular baribir ham yo'l bosib o'tishi, baribir ham chiriz Andijon o'tadi. Kelajakda bular yo'lga qo'ysa, shu bemorlar nafaqat Toshkentga borishga hojat qolmaydi, Andijon shahridan transplantatsiya amaliyotini bajarib, O'shga yoki Batkanga, boshqa viloyatlarga qaytish mumkin. Berilgan ma'lumotlarga qaraganda, mamlakatimizda o'tgan 5-6 yil davomida 710 dan ortiq buyrak ko'chirish operatsiyalari, jarrohlik amaliyotlari o'talgan va ularning barchasi sog'lom hayotda mehnat faoliyatini amalga oshirmoqda. Bizning navbatdagi qahramonimiz Begzodbek bundan 2,5 oy avval buyrak ko'chirish jarrohlik amaliyotini o'tagan va hozirda ustachilik bilan shug'ullanyapti. Sog'lom hayotga va faol mehnatga qaytgan. Assalomu alaykum. O'zgarishlar qanday bo'ldi? O'zgarishlar yaxshi, zo'r. Avval holsizlik, hali quvvatsizlik nima bo'lardi? Hozir xudoga shukr, hammasi yaxshi. Mana shu buyrak jarrohligidan keyin mana shu sog'lom hayotga qaytish, mana shu o'zingiz ustachiligingiz davom ettirishni bir his qilganmidingiz? Endi bunaqa tez yaxshi bo'lib ketaman deb o'ylamagan edim. Mana xudoga shukr, hamma yo'g'im yaxshi, ishlarni ham boshlab oldik. Surunkali buyrak yetishmovchiligi bo'lgan bemorlar sonini kamaytirish, ularni samarali davolash bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunday bemorlarni davolashning samarali usullaridan biri bu buyrak transplantatsiyasi hisoblanadi. Ana shundan kelib chiqib, mamlakatimizda ushbu soha rivojiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Eng asosiysi, yurtimizda bajariladigan ana shunday operatsiyalar bahosi xorijnikidan qariyb 10 barobar arzon. Bu galgi jarrohlik esa har ikkala bemorda mutlaqo bepul o'tkazildi. Jarayonlar 4 soatga yaqin davom etgach, donorning ham, bemorning ham holati yaxshi baholandi. Chuqurlashtirilgan muolajalardan so'ng ular ham xuddi Begzod kabi ish faoliyatida sog'lom holda hayotini davom ettirishi mumkin.